ATA Animation Studio takdim etadi. Al-Azhar Islom Tadqiqot Akademiyasi qoshidagi Tarjima Tadqiqot Markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. 1-fasl, 30-qism. Dahshatli urush davom etdi. Farishtalar ham jang qilishdi. Musulmonlar dinlari va payg'ambarlari himoyasi uchun Alloh yo'lidagi jangda mislsiz qahramonliklar ko'rsatishdi. Natijada jang musulmonlarning shonli g'alabasi bilan yakunlandi. Quraysh kofirlarning boshliqlari yakson etildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa Parvardigorlariga tinmasdan duo qilib turdilar. Allohim, agar bugun musulmonlar jamoasini halok qiladigan bo'lsang, yer yuzida senga ibodat qiladigan odam qolmaydi. Allohim, agar sen shuni istasang, bugundan boshlab hech kim senga ibodat qilmay qo'yadi. Sen istaganingni amalga oshirursan, dedilar. Abu Bakr Siddiq uzotga qarab, ey Allohning rasuli, Robbingizga ko'p duo qildingiz, o'zingizni qiynab qo'ymang, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga qarab, xush xabar bering, ey Abu Bakr, sizlarga Allohning nusrati keldi. Ana Jabroil otining jilovini qo'lga oldi va chang ko'tarib kelmoqda. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chayladan tashqariga chiqdilar va u jamoat tezda yengilar va orqalariga qarab qocharlar, dedilar. So'ng yerdan bir hovuch tuproq olib qurayshliklarga yuzlandilar va yuzingiz qaro bo'lsin, deb ikki marta takrorladilar hamda tuproqni ularning yuziga qarata otdilar. Ko'ziga va og'zi burniga tuproq kirmagan birorta ham mushrik qolmadi. Shunda Alloh ushbu oyatini nozil qildi. Otgan paytingda sen otmading, balki Alloh otdi. Ulug' Alloh rost so'zlaydi. Sobit turing! G'alaba biz tomonda! G'alaba bizniki! Qochmanglar! Muhammadning qo'shinidan qochmang! Sobit turing! Ikki yosh yigit Abdurahmon ibn Afning yoniga keldi va undan so'rashdi. Ey amaka, amaka, menga Abu Jahlni ko'rsating. Abdurahmon ibn Af uni nima qilasan, deb so'radi. U Rasulullohni so'kar ekan. Shunda Abdurahmon ibn Af ularga Abu Jahlni ko'rsatdi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah seni xor qildimi, ey Allohning dushmani? Ayçi ibn Masud. Bugun g'alaba kim tomonda? Alloh va uning rasuli tomonda. Judayam osmonga chiqib ketding. Ey chopon. Abdurahmon ibn Af o'ljalarni ko'tarib ketayotganida Umayya kelib shunday dedi. Qo'lingdagi sovutdan ko'ra meni asir qilib olsang yaxshiroq emasmi? Abdurahmon unga "Ha, to'g'ri," dedi va qo'lidagi sovutni tashlab yubordi. Umayya ibn Xalaf Abdurahmon ibn Af radhiyallohu anhu ning asiri bo'lgach shunday dedi. Ey Abdulloh,
Orangizdagi ko'ksiga tuyoq qushning patini qistirib olgan odam kim? U Hamza ibn Abdulmuttalib deya javob berdi. Bizga nima talofat yetgan bo'lsa, o'sha qildi. Bilal uni ko'rib qoldi. Bu kufrning boshi Umayya ibn Xalaf-ku. Agar u tirik ekan, men najot topmayman, deb qichqirdi. Umayya Bilalni Makkada azoblagan inson edi. Abdurrahmon ibn Af, "Ey Bilal, bu mening asirim," dedi. "Uning tirik qolishiga yo'l qo'ymayman. Ey Allohning yordamchilari, ey Allohning yordamchilari! Ana kufrning boshi Umayya ibn Xalaf. Ana kufrning boshi Umayya ibn Xalaf." Abdurrahmon ibn Af shunday dedi. "O'zingni qutqar. Hech kim senga yordam bera olmaydi. Alloh haqqi, men ham senga yordam bera olmayman." Abdurrahmon ibn Af yana shunday dedi. "Alloh Bilolga rahim qilsin. Sovutlarim ham ketdi, asirim ham o'ldirildi." Ey buyuk Allohim, o'zing tanlab olgan janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga, pok oila a'zolariga va eng yaxshi sahobalariga o'zingning ne'matlaring adadicha salovat va salomlaring yog'ilsin. Amin. Siratingiz naqadar ibratlidir yo Rasululloh. Insoniyatning sayyidi bo'lgan zotning siratlarini aytib berish kerak bo'lgan yana bir qism bor, ey birodarim. Habibim yo Rasululloh. Bilasizmi, Badr g'azoti har taraflama ibrat va dars bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinaga qaytib kelganlaridan so'ng sahobalar radhiyallohu anhum asirlar borasida turli fikrlar bildirishdi. Abu Bakr, "Ulardan fidya olaylik, chunki ular aka-uka qarindoshlarimizdir," dedi. Umar ibn Xattob esa, "Ularning bo'yniga qilich solaylik, toki Alloh bizning qalbimizda mushriklarga nisbatan rahim shafqat yo'qligini bilsin," dedi. Shunda Alloh taolo ushbu oyatlarni nozil qildi. Uchun yer yuzida zabardast bo'lmagunicha asirlari bo'lishi yaxshi emas edi. Sizlar dunyoning o'tkinchi matohini istaysizlar. Alloh esa oxiratni istaydir. Va Alloh g'olib va hikmatli zotdir. Agar Allohning oldindan yozgani bo'lmaganida, sizga olgan narsalaringiz tufayli ulug' azob yetar edi. Anfol surasi 67-68 oyatlar. Olamlar Robbisining oldindan bitib qo'ygan taqdiri uning ushbu kalomi edi. So'ngra yoki minnat yoki tovon olishdir. Shu oyatda asirlardan tovon olishga ruxsat berilgan. Nima sababdan men bunchalik azoblanyapman? Hammamiz ham qiynalmoqdamiz, Abu Lahab. Yo'q. Mening badanim juda ham qattiq og'riyapti. Voy, nima bu? Nima bo'ldi? Axir bu chipqon-ku, Abu Lahab. Qaqshab og'riyapti. Mendan o'zingni olib qochyapsanmi?
Bu yeringli yere, onu odamlar juda yomon yere deyishadi. Ey Ummu Jamil. Ey Ummu Jamil. Mening hukmronligim ketdi. Mol mulkim qani? Obro' e'tiborim qani? Bolalarim qayerda qoldi? Qilichim, hukmronligim qani? Erim Abu Lahabga chiqqon chiqdi. Erim Abu Lahabga chiqqon chiqdi. Chiqqon chiqdi. Abu Lahab kasal ekan, unga chiqqon chiqibdi. Va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Abu Lahabning ikki qo'li halok bo'lsin. Halok. Unga moli va kasb qilgan narsalari foyda bermadi. U tezda cho'g'i qizib turgan o'tga kiradi. Va uning xotini o'tin ko'targan ayol ham. U ayolning bo'ynida eshilgan arqon bor holda. Shunday xotima topdingizmi, Abu Lahab? Muhammadni biz haqimizda aytgan gapi achchiq haqiqat bo'lib chiqdi-ya. Hali oldinda bizni alamli azob kutib turibdimi? Yer shunchalik keng bo'lishiga qaramay bizga torlik qildi. O'g'lim vafot etdi. Erim yomon kasalga duchor bo'ldi. Senga qilgan adovatimiz bizga xorlik va sharmandalikdan o'zga narsa keltirmadi, ey Muhammad. Bizdan nima istaysan, ey Muhammad? Nima istaysan? Hali bo'ynimga eshilgan olovli arqon o'ralishi ham haqiqatmi? Shu gaping ham rostmi? Ey Muhammad! Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalarga yo'l boshchi bo'ldilar. Alloh taolo ularga o'z huzuridan g'alaba ato etdi. Ha, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalarga yo'l boshchi bo'ldilar. Alloh taolo ularga o'z huzuridan g'alaba in'om etdi. Batahqiq Badrda oz bo'lsalaringiz ham Alloh sizlarga nusrat berdi. Bas Allohga taqvo qiling. Shoyatki shukr qilsangiz. Mo'minlarga sizga Robbingiz tushirilgan 3000 farishtalar ila madad bermog'i kifoya qilmaydimi deganingni esla. Ha. Kifoya qiladi. Agar sabr va taqvo qilsangiz ular shu payt kelib qolsalar ham Robbingiz sizga belgili 5000 farishta ila madad beradi. Alloh buni faqat sizga suyunchlik va qalbingiz taskin topishi uchungina qildi. Aslida Nusrat aziz va hakim Allohning huzuridandir. Oli Imron surasi 123 126 oyatlar.
Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar Olimxon Qodirov, Muslima Qodirov. Ilmiy muharrir Abdulazim Ziyoviddin. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Ahror Alijonov, Baxtiyor Yusupov, Ixtiyor Otajonov, Yorqin Ernazarov, Isabek Mastonov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Doniyor Ro'ziboyev. Rejissyor assistenti Davron Madiyorov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Birinchi fasl, 30-chi qism tugadi. Muhammad wa sallim taslima kathira la ilaha